Assalomu alaykum, akiki gaptarish qovozlari, xonadonlar, uydagilar, balchaqalar, hamma shahardagilar kelib, aka, kaptarlar ochadimi jo'jani dudilay, mana jo'jani ochdi. Mana yonida turibdi mana jo'ja, mana. Mana ochdi mana jo'ja, mana. Mana jo'ja chaq ochdi mana. Ash kaptar jo'ja chaq ochdi. Yana bittasi suribdi mana. Mana bittasi ochibdi mana mana. Bittasi ochdi, kaptardagi chekiryapti tuqumi. Balasini ochoy. Oling sekin. Mana jo'jacha, kaptarlar ochdi. Ko'ringlar mana chiyillayapti jonivor, mana. Mana. Ko'ringlar. Bombalas tirimi o'limi? Ha, tiri ekan balas mana. Tiri ekan, buni tuqumiga kirib qopdi-da. Mana. Jo'jachani ochibdi mana, ko'ringlar. Mana qo'lim bilan olyapman, kaptarlar ochgan. Mana ular juvonachalar qoldi. Mana akalar jo'jacha mana. Kaptarlarga bostirdi, ochdi. Endi odoriz tippanikini ochgan bo'lsa, endi pastlarga ham xudo xolasa tushsa, ochib qolgan bo'lsa ko'rsatamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar, tomosha qilinglar kaptarlar, mana kaptarlar. Mana kaptarlar. Mana kaptarlar, mana. Ana kaptarlar. Ana kaptarlar. Ana kaptarim, mana kaptarlar.